Endi sizlar bilan glikolizni regulyatsiyasiga to'xtalamiz. Bizning to'qma hujayralarimiz glikolizni regulyatsiya qiladi, ya'ni boshqaradi. Ya'ni agar bizning to'qma hujayralarimiz uchun ATF energiyasi kam bo'ladigan bo'lsa, glikoliz jarayoni, ya'ni glukoza metabolizmini stimullaydi va hayot faoliyati uchun zarur bo'lgan ATF energiyasini hosil qiladi. Agar bizning to'qma hujayralarimizda ATF energiyasi yetarli bo'ladigan bo'lsa, glikoliz jarayonini bloklaydi. Ya'ni bizning to'qma hujayralarimiz uchun oshiqcha ATF energiyasini keragi yo'q. Buni oddiy misol bilan tushunsak bo'ladi. Misol uchun biz qornimiz ochgan paytda ovqatlanamiz va qornimiz to'ygan paytda ovqat yeyishni to'xtatamiz, chunki oshiqcha ovqat kerak yo'q. Bizning to'qma hujayralarimiz ham xuddi shunaqa ATF energiyasi ko'payib ketsa, glikoliz jarayoni, ya'ni glyukozaning hazmlanishini bloklaydi. Agar ATF energiyasi kam bo'ladigan bo'lsa, glikolizni jarayonni amalga oshiradi. Natijada hayot faoliyati uchun zarur bo'lgan ATF energiyasini hosil qiladi. Bu jarayonni qanday qilib amalga oshiradi? Glikolizda asosiy 3ta reaksiya regulyatsiya qilinadi. Bu glikoliz 1-chi reaksiyasi, glikoliz 3-chi hamda 10-chi reaksiyalari regulyatsiya qilinadi. Ularni qanday qilib amalga oshiradi, shu haqida gaplashamiz. Glikolizni 1-chi reaksiyasida glukozadan glukoza 6 fosfat hosil bo'lar ekanda, geksokinaza hamda glukokinaza fermentlari ishtirokida. Endi aynan shu geksokinaza hamda glukokinaza fermentlarini glukoza 6 fosfat, fruktoza 6 fosfat hamda glukagon kabi gormonlar bloklaydi. Insulin bo'lsa stimullaydi. Endi geksokinaza glukokinaza fermentini bloklanishi glikoliz jarayonini bloklaydi, stimullanish bo'lsa glikoliz jarayonini stimullaydi. Endi qaranglar, bizda bitta moddadan tasavvur qilaylik, bu bitta modda. Qaysidir. Undan mana to'rtburchak bironta modda hosil bo'lyapti. Bu to'rtburchak, ya'ni bundan hosil bo'lgan moddaning ko'payib ketishi manfiy qaytar aloqa mexanizmi bilan bundan bu hosil bo'lishini bloklaydi. Bloklaydi. Ya'ni bu biz ko'payib ketdik, endi bizni hosil qilishini keragi yo'q degan ma'noda manfiy qaytar aloqa mexanizmi o'zini hosil bo'lishini bloklaydi. Bu yerda ham xuddi shunday jarayon bo'lyapti. Glukozadan glukoza 6 fosfat, keyinchalik bo'lsa fruktoza 6 fosfat hosil bo'lyapti. Bularni ko'payib ketishi, ya'ni biz ko'payib ketdik degan ma'noda o'zini hosil bo'lishini manfiy qaytar aloqa mexanizmi bilan, ya'ni geksokinaza hamda glukokinaza fermentlarini bloklash orqali bu jarayonni bloklayapti. Ya'ni bu yerda aynan oladigan bo'lsak, glukoza 6 fosfat geksokinaza fermentini bloklaydi, fruktoza 6 fosfat bo'ladigan bo'lsa, glukokinaza fermentini bloklaydi. Endi glukagon hamda insulin. Ular bir-biriga teskari effektni namoyon qiladi. Ya'ni glukagon glikoliz jarayonini bloklaydi va qonda glukoza miqdorini oshiradi. Ya'ni glukoza metabolizmi kamayadigan bo'lsa, ya'ni to'qma hujayralarimiz glukozani o'zlashtirmasa, qonda glukoza miqdori ortadi. Endi glukagonda qonda glukozani oshirish jarayonlaridan bittasi shu glikoliz jarayonini bloklash orqali bo'ladi. Endi insulin. Insulin qonda glukoza miqdorini kamaytiradi. Qanday qilib desak, insulin qonda glukoza miqdorini kamaytirish yo'llaridan bittasi uni hujayralar tomonidan metabolizmga uchratish. Ya'ni glikoliz jarayoni stimullanadigan bo'lsa, shuncha ko'p glukoza hujayralar tomonidan o'zlashtirilib metabolizmga uchrab ketadi va qonda glukoza miqdori kamayadi. Xo'p, endi glikolizni 3-chi reaksiyasi ham regulyatsiya qilinadi. Glikolizni 3-chi reaksiyasida fruktoza 6 fosfat, fruktoza 1,6 bisfosfatga fosfofruktokinaza 1 fermenti ishtirokida o'tayotganda. Endi qaranglar, fosfofruktokinaza 1 fermenti mavjud ekan, demak, uni 2-chi fermenti ham mavjud. Fosfofruktokinaza 2 fermenti. Uni vazifasi nomidan kelib turibdi, 2 deyapti. Fruktozani 2-chi uglerodiga fosfat guruhini biriktiradi. Natijada fruktoza 2,6 bisfosfat hosil bo'ladi. Shu hosil bo'lgan fruktoza 2,6 bisfosfat hamda ADF molekulalari fosfofruktokinaza 1 fermentini stimullaydi va glikoliz jarayoni stimullanadi. ATF hamda sitrat molekulalari glikoliz jarayonini bloklaydi, aynan fosfofruktokinaza 1 fermentini bloklash orqali. Endi ADF molekulasi ko'p degani, ya'ni ADF molekulasi ATF molekulasini parchalash natijasida hosil bo'ladi. ADF ko'p degani ATF kam degani, ya'ni to'qma hujayralar uchun zarur bo'lgan ATF kam degan ma'noda anglatadi va ATFni kam bo'lishi, ya'ni energiyaning kam bo'lishi glikoliz jarayonini stimullaydi. Qanday qilib ekan? Fosfofruktokinaza 1 fermentini stimullash orqali. Yoki ATF molekulasi ko'p degani to'qma hujayralar uchun zarur energiya yetarli degan ma'noda anglatadi. Shuning uchun ham u glikoliz jarayonini bloklaydi. Qanday qilib ekan? Fosfofruktokinaza 1 fermentini bloklash orqali. Sitrat molekulasi Krebs sikli mahsuloti hisoblanadi. Bu tasarruf qilsak, glikolizni o'ng tomonidagi modda hisoblanadi. Glikolizni o'ng tomonidagi moddalar ko'payib ketishi bularni hosil bo'lishini bloklaydi. Xuddi bu kabi. Endi glikolizni 10-chi reaksiyasi ham regulyatsiya qilinadi. 10-chi reaksiyasida piruvat kinaza fermenti fosfoyenol piruvatni piruvatga aylantirayotgan. Shu piruvat kinaza fermentini fruktoza 1,6 bisfosfat stimullaydi.
insulin stimullaydi, glukagon, ATF hamda asetil koalar bloklaydi. Endi fruktoza 1,6 bisfosfat ko'p bo'lishi, mana fruktoza 1,6 bisfosfat 3-chi reaksiyada hosil bo'layotgandi. Bu glikolizda 10-ta reaksiya desak, chap tomondagi reaksiya o'zini o'ng tomondagi reaksiya bo'lgan 10-chi reaksiyani stimullaydi. Ya'ni chap tomondagi mahsulotlar ko'payib ketishi ularni o'ng tomondagi reaksiyalarni stimullanishiga olib keladi. Insulinda qanday qilib glikoliz jarayonini stimullashni bu yerda ko'rdik. Demak, insulin glikolizda 1-chi reaksiyasini ham 3-chi reaksiyasini ham 10-chi reaksiyasini ham stimullayapti. Bu yerda birinchi reaksiyasida geksokinaza, glukokinaza fermentlarini stimullayotgan bo'lsa, glikolizda 3-chi reaksiyasida fosfofruktokinaza 2 fermentni stimullayapti, undan fruktoza 2,6 bisfosfat hosil bo'lyapti. Baribir bu glikolizda 3-chi reaksiyasini stimullayapti. Yoki mana 10-chi reaksiyasidagi pirvatkinaza fermentini ham stimullayapti. Natijada glukoza metabolizmi kuchayapti. Yoki glukagon bloklayapti. Glukagon bizda birinchi reaksiyasini ham bloklayotganda, geksokinaza hamda glukokinaza fermentlarini ham bloklayotgan. ATF ko'p degani energiya yetarli degani glikoliz jarayonini bloklayapti. Asetil KOA miqdorining ko'p bo'lishi ham bu Krebs sikli mahsulotining ko'p bo'lishi o'zidan chap tomondagi bo'lgan reaksiyalarni, ya'ni glikoliz jarayonini bloklayapti. Endi sizlar bilan Bor effektiga to'xtalamiz. Bor effekti nima? Bor effekti kislorod dissotsiatsiyasi egri chizig'ining o'zgarishi bu Bor effekti hisoblanadi. Bu yerda chizma orqali kislorod dissotsiyasiyasi egri chizig'ini chizmasi keltirilgan. Tasavvur qilamiz, yuqoriga qarab ko'tarilgan strelka bu gemoglobinni saturatsiyasi, ya'ni gemoglobinni kislorod bilan to'yinishi. O'ngga qarab ketgan strelka bu to'qmani kislorod bilan to'yinishi, ya'ni to'qmani saturatsiyasi desak bo'ladi. Agar bizda gemoglobin saturatsiyasi qancha yuqori bo'lsa, to'qma hujayralarimiz uchun shuncha ko'p kislorod yetkazib beradi. Agar gemoglobin saturatsiyasi tushib ketadigan bo'lsa, ya'ni gemoglobin saturatsiyasi kam bo'ladigan bo'lsa, biz to'qma hujayralarimiz uchun yetarli kislorod yetkazib bera olmaydi va gipoksiya holati kuzatilishi mumkin. Endi bu kislorod dissotsiyasi egri chizig'ida qizil chiziq orqali ko'rsatilgan chizma bu gemoglobin saturatsiyasini normal holat deb tasavvur qilaylik. Ko'k chiziq orqali ko'rsatilgani bo'lsa, ya'ni zelyon yashil chiziq orqali ko'rsatilgani bo'lsa, gemoglobin saturatsiyasining ortishi yoki kislorod dissotsiyasi egri chizig'ining chapga surilishi. Qora chiziq orqali keltirilgani bo'lsa, gemoglobin saturatsiyasining tushishi yoki kislorod dissotsiyasi egri chizig'ining o'ngga surilishi keltirilgan. Endi qachon bizda kislorod dissotsiyasi egri chizig'i o'ngga suriladi yoki gemoglobin saturatsiyasi tushadi deydigan bo'lsak, bizda temperatura ko'tarilgan paytda, pH tushgan paytda, ya'ni qonda pH miqdori tushgan paytda, ya'ni kislotali tarafga yurgan paytda yoki karbon tangidrid parsial bosim ortganda yoki bo'lmasam 2-3 bifosfoglitserat miqdori ortgan paytda kislorod dissotsiyasi egri chizig'i o'ngga suriladi yoki gemoglobin saturatsiyasi tushib ketadi. Endi bunga teskari bo'lgan holatlarda agar temperatura tushadigan bo'lsa yoki pH ko'tariladigan bo'lsa, qonda ishqoriy muhit bo'ladigan bo'lsa yoki karbon tangidrid parsial bosimi tushsa yoki 2-3 bifosfoglitserat miqdori tushadigan bo'lsa, gemoglobin saturatsiyasi ortadi yoki kislorod dissotsiyasi egri chizig'i chapga suriladi. Endi misol uchun shuni 2-3 bifosfoglitserat miqdorida ko'rib chiqsak, bizda 2-3 bifosfoglitserat glikoliz jarayonini 6-chi reaksiyasida 1-3 bisfosfoglitseratdan mutaza fermenti ishtirokida hosil bo'ladi. Bu eritrotsit hujayralarida hamda mashq bajarayotgan muskul hujayralarida aynan 1-3 bisfosfoglitserat mutaza fermenti ishtirokida 2-3 bifosfoglitseratga aylanadi. 2-3 bifosfoglitseratning vazifasi nima desak, erkin gemoglobinni A turidagi beta zanjirlar orasiga bog'lanadi. Erkin gemoglobin degani bu oksigemoglobin emas, ya'ni kislorod ajrab ketgan gemoglobin. Gemoglobin A turi bu A bu adult degani, ya'ni kattalarda uchrovchi gemoglobin turi hisoblanadi. Unda 2 ta alfa hamda 2 ta beta zanjirlari bo'ladi. Endi 2-3 bifosfoglitserat erkin gemoglobinga, ya'ni oksigemoglobinga bog'lana olmaydi hamda uni ya'ni erkin gemoglobinga bog'lanadi, oksigemoglobinga bog'lana olmaydi. Hamda gemoglobin A, ya'ni kattalarda uchrovchi gemoglobin turini beta zanjiri orasiga bog'lanadi. Bizda gemoglobinda F turi ham bor. Gemoglobin F turi ham bu F fetus degani embrionda uchrovchi gemoglobin hisoblanadi. Unda 2 ta alfa hamda 2 ta gamma zanjirlari bo'ladi. Gamma zanjirlarining orasiga 2-3 bifosfoglitserat bog'lana olmaydi. Shuning uchun ham gemoglobin F ga 2-3 bifosfoglitserat bog'lana olmaydi. U faqatgina beta zanjirlar orasiga bog'lanadi. Beta zanjir faqat gemoglobinni A turida uchraydi. Keyin 2-3 bifosfoglitserat oksigemoglobinga ham bog'lana olmaydi. Faqat erkin gemoglobinga bog'lanadi.
Bana bir yerde aynen kattalarda uçucu gemoglobin A turunu beta zanciri orasıya bağlangan çizmesi keltirilgan. Onu bir yerde tasavvur qilaylik. Aynen erken gemoglobinga 2-3 bifosfoglitserat bağlandı. Bağlanış neticesinde endi bu gemoglobinga kislorod bağlanamaydı. Yani gemoglobinga 2-3 bifosfoglitserat bağlanmasa bu gemoglobin kislorod bağlanamaydı. Neticede kislorod dissosiasiya egri chizig'i 10'ga suriladi, gemoglobin saturasiyasi tushadi. Endi bu kislorod bu gemoglobinga bog'lanolmayapti va to'qmalarga o'zlashtirilib ketadi. Shuning uchun ham to'qmalarda saturasi ortadi, ya'ni to'qmalarda kislorod bilan to'yinish ortadi. Bu mahalliy to'qma uchun foydali, chunki kislorod to'qma ana shu mahalliy sohada ko'p o'zlashtirilyapti. Lekin boshqa to'qmalar uchun zararli, chunki gemoglobin saturasiyasini tushirib yuboryapti. Boshida aytdim, agar gemoglobin saturasiyasi tushib ketadigan bo'lsa, boshqa to'qmalarga yetarli kislorod yetkazib bera olmaydi va boshqa to'qmalarda gipoksiya holatlari kuzatilishi mumkin. Xo'p, endi sizlar bilan Warburg effektiga to'xtalamiz. Warburg effekti nima? Warburg effekti to'qmalarimizda ba'zi hujayralarda kislorod yetarli bo'lsa ham, lekin anaerob glikolizga ketishi bu Warburg effekti hisoblanadi. Bu asosan kuzatiladi o'sma hujayralarda, bundan tashqari proliferatsiyalashgan to'qma hujayralarda ham bo'lishi mumkin. O'sma hujayralarda shunaqa tajriba o'tkazishgan, o'sma hujayralarni o'rganishgan paytda o'sma hujayralari boshqa hujayralarga nisbatan glukozani ko'p o'zlashtirgan. Aynan shu glukozani ko'p o'zlashtirish uchun ularda anaerob glikoliz ketishi kerak bo'ladi. Buni qanday amalga oshiradi? O'sma hujayralarida kislorod yetarli, lekin anaerob glikoliz ketadi. Anaerob glikoliz jarayonida laktat hosil bo'ladi, ya'ni sut kislota hosil bo'ladi. Anaerob glikolizda sut kislota hosil bo'lishini ko'rdik. Shu sut kislota bizda vaza endotelial, ya'ni vaskulyar endotelial growth faktor miqdorini oshirib yuboradi. Buni cho'zilmasi vaskulyar endotelial growth faktör. Growth degani o'stirish degan ma'noda anglatadi. Demek bu vaskulyar endotelial growth faktör qon tomirlarida o'stirish vazifasini bajaradi degan ma'noda anglatyapti. Vaskulyar endotelial growth faktör miqdorining oshishi qon tomirlarida o'sishiga sabab bo'ladi. Ya'ni neovaskulizatsiyaga sabab bo'ladi. O'sma hujayralari tasavvur qilaylik, anaerob glikoliz kechyapti, laktat miqdori ortib ketyapti. Laktat vaskulyar endotelial growth faktorni miqdorini oshirib yuboryapti, u qon tomirlarini o'sishini ta'minlaydi. Aynan shu qon tomirlarida o'sma hujayrasi tomonga, ya'ni o'sma hujayrasi o'zi tomonga o'sib kelishini ta'minlaydi. O'sma hujayrasi o'zi tomonga, ya'ni xo'jayin organizmini qon tomirini o'stirib kelyapti va o'sma hujayrasi o'zini qon bilan yaxshi ta'minlayapti. Endi u o'sma hujayrasi qon bilan qancha yaxshi ta'minlanadigan bo'lsa, qon orqali shuncha ko'p glyukoza keladi degan. Qancha ko'p glyukoza kelsa, o'sma hujayrasi shuncha ko'p glyukozani o'zlashtiradi hamda uni anaerob glikolizga uchratish hisobiga tezda ATF energiyasi hosil qiladi. Anaerob glikolizda ATF energiyasini hosil bo'lishi aerob glikolizga nisbatan 50-100 marta tez. Shuning uchun ham tajriba davomida o'sma hujayralarni o'rganishgan paytda qanday qilib glyukozani ko'p o'zlashtirishini menimcha tushundinglar deb o'ylayman. Endi sizlar bilan gaplashadigan topikimiz insulin sekretsiyasi hamda insulin sintezi haqida bo'ladi. Bizda qachon insulin qonga ajraladi, ya'ni insulin sekretsiyalanadi yoki sintezlanadi, qachon degan savol tug'iladi. Bizda shakarga boy mahsulot iste'mol qilgan paytimizda qonda glyukoza miqdori ko'payadi. Qonda glyukoza miqdorining ko'payishi pankreatik beta hujayralaridan insulin sekretsiyalanishi hamda insulin sintezini stimullaydi va pankreatik beta hujayralaridan qonga insulin ajraladi va bu qonga ajralgan insulin qondagi glyukoza miqdorini kamaytiradi, ya'ni tegishli to'qmalarga, adipositlarga hamda skelet muskul hujayralariga qondagi glyukozani o'zlashtirib berish vazifasini bajaradi va qonda glyukoza miqdorini kamayadi. Endi biz tasavvur qilaylik, qonda glyukoza miqdorining ortishi qanday qilib insulin sekretsiyasiga hamda insulin sinteziga stimullovchi ta'sir ko'rsatadi? Shular haqida gaplashamiz. Xo'p, qonda glyukoza miqdori ortdi. Qonda ortgan glyukoza pankreatik beta hujayraga, bu pankreatik beta hujayra deb tasavvur qilamiz. Pankreatik beta hujayraga GLUT2 transportyori orqali o'zlashtiriladi. Hamda o'zlashtirilgan glyukoza pankreatik beta hujayralarida hamda gepatotsitlarda, ya'ni jigardagi gepatotsit hujayralarida glukokinaza fermenti mavjud bo'ladi va shu glukokinaza fermenti glyukozani glyukoza 6 fosfatga aylantiradi. Glyukoza 6 fosfat. Glyukoza 6 fosfatga aylantiradi. Endi pankreatik beta hujayralarida hamda jigardagi gepatotsit hujayralaridan qolgan barcha hujayralarda geksokinaza fermenti mavjud bo'ladi va qolgan hujayralarda geksokinaza fermenti glyukozani glyukoza 6 fosfatga aylantiradi. Endi biz sizlar bilan gaplashgandik.
Aynen şu pankreatik beta hücrelerde glut 2 transportörleri, kanda glukoza miktarı 15 millimol bo'lgan paytda. Qonda glukoza miqdori 15 millimol bo'lgan paytda aynan shu hujayralarga glukozani o'zlashtiradi deb gaplashgandik. Misol uchun glut 1 transportyorlari, ya'ni qizil qon hujayralari, hujayra membranasida mavjud bo'lgan glut 1 transportyorlari yoki buyrak hujayralarida mavjud bo'lgan glut 3 transportyorlari qonda glukoza miqdori 1 millimol bo'lgan paytda ana shu to'qma hujayralarga qondan glukozani o'zlashtirib bera oladi degani. Endi nima uchun endi glut 2 transportyorlari qonda glukoza miqdori 15 millimol bo'lgan paytda hujayralarga glukozani o'zlashtirib beryapti-yu, glut 1 transportyorlari qonda glukoza miqdori 1 millimol bo'lgan paytda qondan glukozani ana shu to'qmalarga o'zlashtirib beryapti degan savol tug'iladi. Xo'p, buni quyidagicha izohlaymiz. Hozirda aytdik, pankreatik beta hujayralarda hamda jigarda gepatotsit hujayralarda glut 2 transportyor bo'ladi hamda glukokinaza fermenti mavjud bo'ladi dedik. Qolgan hujayralarda glukokinaza fermenti, glukokinaza fermenti emas, balki geksokinaza fermenti mavjud bo'ladi dedik. Endi mana glut transportyorlari hujayra tashqarisidan hujayra ichkarisiga glukozani o'zlashtirishdan tashqari, shu o'zlashtirilgan glukoza hujayra tashqarisiga shu transportyor orqali chiqib ketishi mumkin. Ya'ni glut transportyorlari ikki tomonlama transportyorlar hisoblanadi. Endi shu hujayra ichiga o'zlashtirilgan glukozani glukoza 6 fosfatga tegishli fermentlar, ya'ni glukokinaza hamda geksokinaza fermentlar ishtirokida glukoza 6 fosfatga aylantirilyapti va bu glukoza 6 fosfat endi hujayra tashqarisiga chiqib keta olmaydi. Glut transportyorlari yoki boshqa transportyorlar orqali hujayrasi tashqarisiga chiqib keta olmaydi va hujayrada metabolizmga uchratiladi. Endi bu glukokinaza fermenti glukokinaza fermentini sezuvchanligi past bo'ladi. Ya'ni qonda glukoza miqdori 15 millimolga yetgan paytda, ya'ni qonda glukoza miqdori yuqori bo'lgan paytda aktivlashadi va glukozani glukoza 6 fosfatga aylantiradi va glukoza 6 fosfat keyin hujayrada metabolizmga uchraydi. Agar bu glukokinaza fermenti aktivlashmaydigan bo'lsa, glukoza glukoza 6 fosfatga aylantirilmaydi va hujayrada metabolizmga uchratilmaydi. Shuning uchun ham glut 2 transportyorlari aytiladi qonda glukoza miqdori 15 millimol bo'lganda, endi bu taqribiy raqam, ya'ni qonda glukoza miqdori yuqori bo'lgan paytda qondagi glukozani hujayralar tomonidan o'zlashtiriladi deydi. Buni mohiyati nima ekan? Ya'ni aynan glukokinaza fermentiga bog'liq ekan. Endi geksokinaza fermenti. Geksokinaza fermenti qolgan hujayralarda bo'ladi dedik. Gepatotsit hujayralari hamda pankreatik beta hujayralaridan tashqari qolgan hujayralarda geksokinaza fermenti mavjud dedik. Aynan ana shu glut 1 transportyorlar hamda glut 3 transportyorlar mavjud bo'lgan to'qma hujayralarda ham geksokinaza fermenti mavjud bo'ladi. Bu geksokinaza fermenti ya'ni sezuvchanlik yuqori hisoblanadi. Ya'ni qonda glukoza miqdori 1 millimol bo'lganda ham aktivlasha oladi. Va bu geksokinaza fermenti aktivlashgandan keyin glukozani glukoza 6 fosfatga aylantiradi. Ana shu glut 1 transportyor mavjud bo'lgan eritrotsit hujayralarda yoki glut 3 transportyor mavjud bo'lgan buyrak hujayralarida qonda glukoza miqdori 1 millimol bo'lganda ham bu geksokinaza fermenti aktivlashadi va ana shu yerdagi glut 1 yoki glut 3 transportyor orqali ana shu hujayralarga o'zlashtirilgan glukozani glukoza 6 fosfatga aylantiradi va glukoza ushlab qolinadi shu hujayralarda desak bo'ladi va shu glukoza 6 fosfat keyinchalik ana shu hujayralarda metabolizmga uchrab ketadi. Ya'ni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, glukokinaza fermentini sezuvchanligi past, qonda glukoza miqdori 15 millimol bo'lgan paytda aktivlashadi. Shuning uchun ham glut 2 transportyor mavjud bo'lgan pankreatik beta hujayralar qonda glukoza miqdori 15 millimol bo'lgan paytda o'zlashtiriladi deyiladi. Geksokinaza fermenti qolgan hujayralarda bo'ladi. Ular qonda glukoza miqdori 1 millimol bo'lganda aktivlashadi. Shuning uchun ham glut 1 glut 3 transportyor mavjud bo'lgan to'qma hujayralari qondan glukozani 1 millimol bo'lganda ham o'zlashtira oladi. Endi insulin sekretsiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, aytdik, glukoza qonda ortishi insulin sekretsiyasini stimullaydi dedik. Qanday qilib? Glut 2 transportyor orqali glukoza o'zlashtirildi va o'zlashtirilgan glukoza bir qancha oraliq reaksiyalardan keyin 2 molekula pirovatni hosil qiladi. Va bu 2 molekula pirovat keyinchalik aerob glikolizga kirib ketadi, ya'ni mitoxondriyaga ketadi aerob glikoliz va pirovat asetilkoani hosil qilib mitoxondriya ichiga kiradi. Mitoxondriya ichida Krebs sikli, ya'ni citric acid cycle degan bu Krebs sikliga to'g'ri keladi. Krebs sikli jarayonida vodorodni akseptorlar hisoblangan NADH molekulalari Krebs sikli jarayonida vodorod donorlar hisoblangan NADH hosil bo'ladi. Ya'ni NADH molekulalari hosil bo'ladi. Nikotinamid adenin dinukleotidi degan buni. Va bu NADH molekulalari keyinchalik ana shu mitoxondriya ichida elektron transport chainga uchraydi. Elektron transport chainda keyin ATP molekulalari hosil bo'ladi. Ya'ni bu Krebs sikli haqida yoki elektron transport chainlar haqida tegishli mavzularda to'liq gaplashamiz. Tushunmasanglar unaqa hali men bilmayapman deyishga hojat yo'q.
Endi bu sintezlangan ATF molekulaları ikkita jarayonga ta'sir ko'rsatadi pankreatik betta hujayralarda. Birinchisi ulardan. Ya'ni pankreatik betta hujayralarda kali kanallari bo'ladi. Bu kali kanallarni ATFga sezgir kali kanallari deydi. ATFga sezgir kali kanali deydi. Va bu ATFga sezgir kanal nomidan tushunsak bo'ladi. Bu ATFga sezgir. Va bu ATF molekulalari mana shu ATFga sezgir kali kanallarni bloklaydi. Bloklash natijasida o'zi bu kali kanallar normada, ya'ni kali ionlarini hujayra ichkarisidan hujayra tashqarisiga chiqishini ta'minlaydi. Endi ATF molekulalari bu ATFga sezgir kali kanallarni bloklash natijasida endi kali hujayra tashqarisiga chiqa olmaydi. Natijada hujayra ichkarisida kali ionlari, ya'ni musbat ionlarni ko'payib ketishi kuzatiladi. Bu musbat ionlarni hujayra ichkarisida ko'payib ketishi bu hujayrada depolarizatsiyani chaqiradi. Depolarizatsiyani chaqiradi. Natijada bu depolarizatsiya natijasida, ya'ni musbat ionlarni hujayra ichkarisida to'planishi natijasida ma'lum bir volt hosil bo'ladi. Endi pankreatik betta hujayralarda ATFga sezgir kali kanallardan tashqari voltaj darvozali kalsiy kanali bor. Ya'ni kalsiy kanallari bor va bu voltaj darvozali kalsiy kanallari hujayra ichkarisida musbat ion ko'payadi, ma'lum bir volt hosil bo'lyapti. Bundan natijasida voltaj darvozali kalsiy kanallari ochiladi. Natijada hujayra tashqarisidan kalsiy ionlari hujayra ichkarisiga kirishini ta'minlaydi. Va hujayra ichkarisida kalsiy ionlarining miqdori ortib ketadi. Hujayra ichkarisida ortgan kalsiy ionlari hamda ya'ni glikoliz jarayonida hamda Krebs sikli elektron transport chainida hosil bo'lgan ATF molekulalari birgalikda pankreatik betta hujayralar ichida vezikula holatda saqlanayotgan insulin granulalarini hujayra membranasiga fusion bo'lishiga, ya'ni qo'shilib ketishiga hamda qonga ajralishiga stimullovchi ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni hujayra ichkarisida ortgan kalsiy molekulalari hamda sintezlangan ATF molekulalari birgalikda ana shu pankreatik betta hujayra ichida granula holatda, ya'ni vezikulaning ichida granula holatda saqlanayotgan insulin molekulalarini hujayra membranasiga fusion bo'lib, hujayra tashqarisiga, ya'ni qonga ekskretsiya bo'lishini ta'minlaydi. Buni qonda tasavvur qilsak, qonga ekskretsiya bo'lishini ta'minlaydi. Endi aynan shu ATF molekulalari insulin sinteziga javobgar bo'lgan genni ham stimullaydi. Natijada insulin sintezi amalga oshadi. Insulin sintezi qanday amalga oshadi desak, insulin dastlab preproinsulin holatda bo'ladi. Preproinsulinni tuzilishi ikkita zanjirdan iborat bo'ladi. A zanjir hamda B zanjirdan iborat bo'ladi. A zanjiriga signal peptid bog'lantirgan bo'ladi. Endi bundan tashqari A va B zanjirda C peptid orqali, ya'ni A va B zanjir C peptid bilan bog'langan bo'ladi. Dastlab shu preproinsulin endoplazmatik retikulumda uni signal peptid qismi ajralib ketadi. Mana bu yerda ko'rsatilgan signal peptid qismi ajralib ketadi va u proinsulin hosil bo'ladi. Proinsulin ya'ni proinsulinda A va B zanjirlari bo'ladi. Mana A zanjiri hamda B zanjirlari bo'ladi va bular disulfid bog'lar orqali bog'langan bo'ladi. I signal nima C peptid qismi mavjud bo'ladi. Keyinchalik bu proinsulin Golgi kompleksida, ya'ni Golgi apparatida bundan C peptid qismi chiqib ketadi. Mana C peptid qismi chiqib ketadi hamda insulin ajraladi. Insulinni tuzilishi A va B zanjirlar hamda bu ikkalasining o'rtasida C peptid, ya'ni disulfid bog'lar mavjud bo'ladi. Demak, bizda qonda glyukozani ortib ketishi insulinni sekretsiyasiga ham stimullovchi ta'sir ko'rsatyapti. Ya'ni glyukoza metabolizmi natijasida ATF hosil bo'lyapti. Bu ATF molekulalari insulinni sekretsiyalanib ajralishiga ham hamda undan tashqari insulin sinteziga javobgar bo'lgan genni ham stimullaydi. Natijada insulin sintezlanadi. Insulin dastlab preproinsulin holatda bo'lar ekan, keyin u endoplazmatik retikulumda proinsulinni hosil qilar ekan, proinsulin ya'ni insulinni oldingi degan ma'noda anglatyapti. Keyinchalik insulin Golgi kompleksida insulin hamda C peptidga parchalanar ekan. Demak, qonda glyukoza miqdori ortgan paytda insulinni qonga ajralishining ikkita fazasi farqlanadi. Buni birinchi fazasi tez hisoblanadi, ya'ni tez faza hisoblanadi, ikkinchisi sekin faza hisoblanadi. Bu nima degani? Biz sizlar bilan gaplashdik, qonda glyukoza miqdori ortgan paytda
Tayyor mana pankreatik beta hujayralarda vezikula holatda saqlanayotgan insulin granulalarining ajralishi, ya'ni insulinning sekretsiyasi 15 minut ichida amalga oshadi. Ya'ni yozadigan bo'lsa, ikkita fazasi bor dedi-ya. Birinchi fazasi, birinchi faza tez dedik. U 15 minut ichida namoyon bo'ladi. 15 minut ichida namoyon bo'ladi. Ya'ni qonda glukoza miqdori ortdi, glukoza hujayra ichiga glyukoz transportyori orqali o'zlashtirildi va metabolizm kuchayish natijasida ATF molekulalari hosil bo'ldi. Bu ATF molekulalari kaliy kanallarni bloklaydi, kaliy kanal bloklash natijasida depolarizatsiya ma'lum bir volt hosil bo'ldi. Bu volt voltaj darvozalari kalsiy kanallarni ochilishiga sabab bo'ldi va hujayra tashqarisidan kalsiy hujayra ichkarisiga o'zlashtirildi. Kalsiy hamda ATF molekulalari tayyor vezikulaning ichida granula holatda saqlanayotgan insulinni hujayra tashqarisiga, ya'ni qonga ekskretsiya bo'lishini ta'minladi va bu tez fazasi hisoblanadi. Ya'ni tayyor holatdagi insulinning qonga ajralishi 15 minut ichida namoyon bo'ladi. Endi bundan tashqari qonda ko'paygan glukoza insulin sintezini ham stimullayapti. Ya'ni qonda glukoza ortib, ya'ni bu ATF molekulalari hosil bo'lib, insulin genini stimullab va insulinning sintezi bu ketma-ketlikda ketishi bu jiddiy uzoqroq vaqt oladi. O'rtacha, ya'ni ikkinchi fazasi ikkinchi faza sekinroq faza hisoblanadi. Ya'ni insulin sintezlanishigacha ancha vaqt ketadi. Ya'ni 1 soat ichida insulin sintezlanib, keyin qonga ajraladi. Endi sizlar bilan bugungi mavzuga oid klinik holatlar haqida gaplashamiz. Bular miokard ishemiyasi, ya'ni miokardda qon aylanishining buzilishi, u qanday holatlarga sabab bo'lishi mumkin, shu haqida gaplashamiz. Glukokinaza defitsiti, ya'ni glukokinaza defitsiti qanday qilib qandli diabetning birinchi tipini kelib chiqishining asosiy sabablaridan biri bo'lishi mumkin, shu haqida gaplashamiz. Hamda pirovatkinaza defitsiti qanday simptomlarga ega bo'lishi mumkin, ya'ni pirovatkinaza defitsiti bo'lgan paytda qanaqa simptomlar kelib chiqishi mumkin, shular haqida gaplashamiz. Dastlab sizlar bilan miokard ishemiyasiga to'xtalamiz. Miokard ishemiyasi, ya'ni miokardda, ya'ni yurak muskullarida qon aylanishining buzilishi hisobiga kelib chiqadi dedik. Endi qaranglar, o'zi miokard hayot faoliyati uchun zarur bo'lgan ATF energiyasini yog' kislotalarini detoksiklanish hisobiga oladi. Yog' kislotalarini detoksiklanish uchun ko'p kislorod talab qilinadi hamda ko'p ATF molekulasi hosil bo'ladi. Ya'ni glukoza metabolizmiga nisbatan yog' kislotalarini metabolizmida 2,5-3 barobar ko'p ATF energiyasi hosil bo'ladi va shunga monand ko'p kislorod talab qilinadi. Endi qaranglar, miokard ishemiyasi bo'lyapti. Miokardga boradigan qon hajmi kamayib ketyapti. Miokardga boradigan qon hajmi kamaygandan keyin qon orqali boradigan kislorod hajmi kamayib ketyapti degan, chunki kislorodni qon tashiydi. Endi kislorod kamayib ketgandan keyin miokardga keladigan u degani yog' kislotalarini detoksiklanish kamayib ketyapti degan, chunki hozirroq aytdik, yog' kislotalarini detoksiklanish uchun ko'p kislorod talab qilinadi dedik. Kam kislorod borgandan keyin yog' kislotalarini detoksiklanish kamayib ketdi degani. Endi ana shu miokard o'zini faoliyati uchun zarur bo'lgan ATF energiyasini hosil qila olmayapti, ya'ni ishemiya hisobiga. Endi muskullar faoliyatini bajarish uchun ATF energiyasini to'ldirish kerak. Qanday qilib ATF energiyasini to'ldiradi desak, kislorod talab qilinmaydigan boshqa reaksiya orqali to'ldiradi. Ya'ni anaerob glikoliz hisobiga o'zini faoliyati uchun zarur bo'lgan ATF energiyasini to'ldiradi. Ya'ni qaranglar, miokard ishemiyasi kuzatilyapti. Miokardga boradigan qon hajmi kamayib ketyapti. U orqali boradigan kislorod hajmi kamayib ketyapti. Natijada miokard faoliyati uchun zarur bo'lgan ATF energiyasi hosil bo'lmayapti. Va u ATF energiyasini to'ldirish uchun u, ya'ni miokard anaerob glikoliz hisobiga ATF energiyasini to'ldiradi. Ya'ni anaerob glikolizda bizda sut kislota hosil bo'lardi. Ya'ni anaerob glikolizni ko'payishi miokard hujayralari ichida sut kislotasi to'planib ketishiga olib keladi. Ya'ni laktatni to'planishiga olib keladi. Miokardni hujayralarni ichida sut kislotasi ko'payib ketsa, miokard hujayrasida atsidoza sabab bo'ladi. Chunki kislota nomidan, sut kislota nomidan kislota. U degani hujayra ichida intraselyulyar atsidozga sabab bo'ladi. Va bu intraselyulyar atsidoz miokard hujayrasidagi oqsillarni denaturatsiyasiga sabab bo'ladi. Va natijada miokardda koagulyatsion nekroz kuzatiladi, ya'ni miokard hujayralarini nobud bo'lishi kuzatiladi. Natijada bizda miokard infarkti kelib chiqishi mumkin. O'zi koagulyatsion nekroz nima? Koagulyatsion nekroz oqsili ko'p, suyuqligi kam bo'lgan nekroz turi hisoblanadi. O'zi koagulyatsion nekroz kuzatilishi mumkin bo'lgan organlar bu yurak, buyrak hamda jigar kabi organlar bo'lishi mumkin. Demak, umumiy hisoblanadigan bo'lsak, miokard ishemiyasi uzoq vaqt davom etishi oxir oqibat koagulyatsion nekrozga, ya'ni miokard infarktiga sabab bo'lishi mumkin. Endi glukokinaza defitsiti qanday qilib qandli diabetning birinchi tipiga sabab bo'lishi mumkin? O'zi qandli diabetning ikkita turi farqlanadi. Qandli diabet birinchi turi bor, ikkinchi turi bor. Qandli diabetning birinchi turida
umuman insulin sintezlanmaydi. Ya'ni pankreatik betta hujayralarida qandaydir bir defekt bo'lishi hisobiga qonga insulin ajralib chiqmaydi. Natijada qonda giperglikemiya holati kuzatiladi. Qandli diabet 2 turida pankreatik betta hujayralarida defekt bo'lmaydi. Normalda insulin sintezlanadi va qonga ajraladi. Lekin shu qonga ajralgan insulinni sezadigan retseptorlarda insulinga nisbatan rezistentli namoyon bo'lib qolgan bo'ladi. Ya'ni qo'pol qilib aytsak, qonga insulin ajraladi va bu insulinni o'zining retseptorlari tanimaydi. Natijada qonda giperglikemiya holati kuzatiladi. Sizlar bilan gaplashdik, o'zi insulin asosan adipositlarda hamda skelet muskul hujayralarida o'zining tegishli retseptorlari bo'ladi, tirozin kinazal retseptorlari bo'ladi. Ular glutor transportlar bilan sintezlab, qondan glyukozani kamaytiradi degandik. Endi qaranglar, qanaqa qilib glyukokinaza defitsiti qandli diabetni birinchi tipiga sabab bo'lyapti? O'zi glyukokinaza defitsiti qandli diabetni birinchi tipini kelib chiqish sabablaridan biri hisoblanadi. Qonda glyukoza ko'paygan paytda, ya'ni qonda glyukoza ko'paygan paytda bizda dastlab, ya'ni qonda ko'paygan glyukoza pankreatik betta hujayralarga o'zlashtirilayotganda va o'zlashtirilayotgan pankreatik betta hujayrasiga o'zlashtirilgan glyukoza dastlab glyukokinaza fermenti ishtirokida bizda glyukoza 6 fosfatga aylantirilayotgan. 6 fosfatga. Va bu glyukoza 6 fosfat oxir oqibat ana shu pankreatik betta hujayralarida metabolizmga uchrash natijasida undan ATF molekulalari hosil bo'layotgan. Va bu ATF molekulalari ana shu pankreatik betta hujayralarida insulin sinteziga javobgar bo'lgan genni stimullayotgan va insulin sintezlanayotgan. Insulin sintez. Ya'ni insulin sintezini amalga oshirayotgan. Endi qaranglar. Glukokinaza fermentida defitsit kuzatilish natijasida, ya'ni glukokinaza defitsit kuzatilish natijasida pankreatik betta hujayra ichiga o'zlashtirilgan glukoza 6 fosfatga o'zlashtirilmayapti degan, ya'ni o'tkazilmayapti degan. Glukoza 6 fosfatga o'tkazilmagandan keyin ana shu pankreatik hujayralarda metabolizm to'xtadi degan va ATF molekulasi hosil bo'lmayapti degan. Va bu ATF molekulasi hosil bo'lmagandan keyin insulin sintezlanmayapti degan. Demak, biz tushunyapmiz, glukokinaza defitsiti oxir oqibat insulin sintezlanmasligiga sabab bo'ladi va qandli diabetni birinchi tipini kelib chiqishini asosiy sabablardan biri bo'lishi mumkin ekan. Endi savol tug'iladi. Qandli diabetni birinchi turida ham, ikkinchi turida ham qonda giperglikemiya holati kuzatilyapti. Endi diagnostikada qanaqa qilib ajratishimiz mumkin birinchi tip qandli diabetni, ikkinchi tip qandli diabetni. Endi qaranglar. Bizda insulin sintezini bundan oldin biroz oldin gaplashdik. Oxir oqibat insulin sintezlanar edi. Insulin sintezlanadi hamda C-peptid sintezlanib qonga ajralardi va insulin hamda C-peptid qonga ekstresiya bo'lardi sintezlanish jarayonida. Endi birinchi tip qandli diabetda insulin sintezlanmaydi dedik-a. Tasavvur qilaylik, qonda giperglikemiya holati kuzatilyapti. Demak, bunda qandaydir qandli diabet bor bu bemorda. Endi qonini tekshiradigan bo'lsak, insulin hamda C-peptid bo'lmaydigan bo'lsa, demak, umuman insulin sintezlanmayapti degan ma'lumotni beradi bizga va u qandli diabetni birinchi tipi bo'ladi. Endi qonda glyukozani tekshirdik, giperglikemiya holati kuzatilyapti. Qonini tekshiradigan bo'lsak, insulin hamda C-peptid mavjud bo'ladigan bo'lsa, demak, bu ikkinchi tip qandli diabet deb tashxis qo'yishimiz kerak. Chunki qonda giperglikemiya holati kuzatilyapti. Insulin bilan C-peptid tekshiradigan bo'lsak, mavjud. Demak, qonga ajralgan insulinni ana shu insulin retseptorlari tanimayapti. Shuning hisobiga qonda glyukoza miqdori ortib ketyapti degan ma'lumotni beradi bizga. Pirovatkinaza defitsiti. Pirovatkinaza defitsiti quyidagi simptomlarga sabab bo'lishi mumkin. O'tkir gemoliz, ya'ni eritrotsitlarning o'tkir parchalanishiga sabab bo'lishi mumkin. Yoki 2-3 bifosfoglitserat miqdorini ortib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Hamda pirovatkinaza defitsitida hens tanachalari hosil bo'lmaydi. Nima uchunligini bittalab gaplashib chiqamiz. Birinchisi, nima uchun pirovatkinaza defitsiti o'tkir gemolizga sabab bo'ladi? O'zi glikolizning 10-chi reaksiyasida fosfoyenolpiruvat piruvatga aylanadi. Qaysi ferment ishtirokida desak, piruvat kinaza fermenti ishtirokida. Ya'ni fosfoyenolpiruvat piruvatga piruvat kinaza fermenti ishtirokida aylanayotganda, natijada bu reaksiyada 2 molekula ADF sarflanib, 2 molekula ATF hosil bo'ladi. Endi piruvatkinaza fermentida defekt kuzatilish natijasida fosfoyenolpiruvat piruvatga aylanmaydi. Piruvatga aylanmagandan keyin bu yerda 2 molekul ADF sarflanib, 2 molekul ATF hosil bo'lmaydi.
Ya'ni fosfor yanol pirovat pirovatga aylanmagandan keyin ATF ham hosil bo'lmaydi degan. Bizda eritrotsitlarimiz iki tomoni bu eritrotsit chizmasi keltirilgan. Eritrotsitlar iki tomoni botiq shaklda bo'ladi. Va eritrotsitlarda hujayra membranasida natriy kaliy ATF fazalar bo'ladi. Natriy kaliy ATF fazalarining vazifasi hujayra ichkarisidagi 3 ta natriyni hujayra tashqarisiga olib chiqish hamda hujayra tashqarisidagi 2 ta kaliyni hujayra ichkarisiga olib kirish vazifasini bajaradi. Bu natriy kaliy ATF fazasining vazifasi. O'z nomidan tushunsak bo'ladi, natriy kaliy ATF faza ATF energiyasi hisobiga ishlaydi. Ya'ni ATF energiyasi hisobiga eritrotsit membranasi natriy kaliy ATF faza 3 ta natriyni eritrotsit hujayrasi ichidan hujayra tashqarisiga hujayra tashqarisidagi 2 ta kaliyni hujayra tashqarisidan eritrotsit hujayra ichkarisiga kirgizish vazifasini bajaradi. Endi pirovat kinaza fermentida defekt uzatilish hisobiga ATF molekulasi hosil bo'lmayaptimi? ATF molekulalari kamayib ketyapti degan. Natriy kaliy ATF faza ishlash uchun ATF kerak. Endi ATF kam degani natriy kaliy ATF fazasining ishlashi qiyinlashdi degani, ya'ni ishlashi buzildi degani. Natijada hujayra ichkarisidagi natriy hujayra tashqarisiga chiqmayapti. Hujayra tashqarisidagi kaliy hujayra ichkarisiga kirish kamayib ketdi degani. Natijada eritrotsit hujayrasining ichida natriy ionlari to'planib ketadi. Ya'ni natriy ionlarining miqdori ortib ketadi. Hujayra ichida ortgan natriy bilamiz, natriy ionlari osmotik aktiv ion hisoblanadi. O'zi bilan birgalikda suvni ushlaydi. Natijada natriy ioni eritrotsit hujayrasining ichida ko'payib ketyapti. Suv ko'p tutilib qolyapti va eritrotsitlar ikki tomoni botiq shaklda yumaloq shaklga o'tib qoladi. Va bu, ya'ni ichida suyuqlik ko'p to'planishi hisobiga bu yumaloq shaklga o'tib qoladi va bu yumaloq shaklga o'tgan eritrotsitlar ana shu qon oqimida, ya'ni ichida suyuqlik to'lishi hisobiga yorilib ketishi mumkin yoki taloqdagi trabekulalarga sig'masdan yorilib ketishi mumkin. Ba'zi holatlarda bu hujayralarni, ya'ni yumaloq shaklga o'tib qolgan eritrotsit hujayralarini biz immun hujayralarimiz tanimaydi va ularni parchalab yuborishi mumkin. Oxir oqibat, ya'ni nima bo'lar ekan bu? Lizis bo'lib parchalanib ketar ekan. Ya'ni o'tkir gemoliz qanday kelib chiqishini tushundik. O'tkir gemolizda pirovat kinaza defitsit kuzatilish hisobiga ATF hosil bo'lmayapti. Bu ATF hosil bo'lmasligi hisobiga eritrotsit hujayra membranasi natriy kaliy ATF fazalar yaxshi ishlamayapti. Natijada hujayra ichida natriy ionlar to'planib ketyapti. To'plangan natriy ionlar o'zi bilan suv ushlab qolyapti va ularda ichida suyuqlik ko'p to'planishi, ya'ni suv to'planishiga sabab bo'lyapti va ular yumaloq shaklga o'tib qolyapti. Va yumaloq shaklga o'tgan eritrotsitlar qon oqimida suv to'planishi hisobiga gemoliz bo'lib ketishi mumkin yoki taloqdagi trabekulalarga sig'masdan yorilib ketib qolishi mumkin. Yo buni immun hujayralarimiz tanimaydi va bularni ana shu immun hujayralarimiz makrofaglar yutib parchalab yuborishi mumkin va lizisga sabab bo'ladi, ya'ni ana shu eritrotsitlarni parchalanishiga sabab bo'ladi. Xo'p, ikkinchi pirovat kinaza defitsitining ikkinchi asosiy simptomi bu 2-3 bifosfoglitserat miqdorini ortib ketishi. Endi qaranglar, fosfoyenol pirovatdan pirovat hosil bo'lmayapti. Fosfoyenol pirovat miqdori ortib ketyapti. Fosfoyenol pirovat miqdorini ortib ketishi oxir oqibat undan tepadagi reaksiya, bu 10-chi reaksiya. Bizda 7-chi reaksiyada 1-3 bifosfoglitseratdan 2 fosfoglitserat hosil bo'lardi. Oxir oqibat ana shu yuqoridagi reaksiyalardan 1-3 bifosfoglitserat miqdorini ortib ketishiga sabab bo'ladi. Bu 2-3 bifosfoglitserat miqdorining ortishi, ya'ni 1-3 bifosfoglitserat miqdorining ortishi nimadagi? Glikolizdagi 2-3 bifosfoglitserat miqdorining ortib ketishiga sabab bo'ladi. 2 bifosfoglitserat miqdorining ortib ketishiga sabab bo'ladi. Va bu 2-3 bifosfoglitserat miqdorining ortib ketishi gemoglobin saturatsiyasini tushirib yuboradi. Xo'p, bunga ham tushundinglar deb o'ylayman. 3-chi simptom Hens tanachalari hosil bo'lmaydi. O'z Hens tanachalari bizda nima deydigan bo'lsak, Hens tanachalari gemoglobinni zararlanish hisobiga gemoglobin parchalanishining qoldig'i hisoblanadi. Ya'ni gemoglobin zanjirlarini parchalanish natijasida hosil bo'lgan qoldiq bu Hens tanachalari hisoblanadi. Pirovat kinaza defitsitida hech qanday gemoglobin zanjirlari zararlanmaydi. Gemoglobin zanjirlari zararlanishi kuzatilishi mumkin bu glyukoza 6 fosfat dehidrogenaza fermenti defitsit bo'lganda. Ya'ni glyukoza 6 fosfat dehidrogenaza fermenti defitsit bo'lganda bizda glutation sistemasi yaxshi ishlamaydi. Glutation sistemasi yaxshi ishlamagandan keyin ana shu gemoglobin zanjirlari ROS ta'sirida zararlanishi mumkin va keyin gemoglobin parchalanish natijasida gemoglobin qoldiqlari Hens tanachalari hosil bo'lishi mumkin. Buni pentoza fosfat siklida gaplashamiz. O'zi qaranglar, o'tkir glikolizda, ya'ni o'tkir gemolizda ikkita asosiy sabab bor. Birinchi asosiy eng keng tarqalgan sababi
Bu glukoza 6 fosfat degidrogenazada defekt kuzatilishi. Bunu pentoza fosfat siklida ko'ramiz. Endi gemoliz bo'lishini, ya'ni eritrotsitlarning o'tkir parchalanishini ikkinchi eng keng tarqalgan sababi bu piruvatkinaza defitsiti hisoblanadi. Bu qanday kelib chiqishini tushundinglar deb o'ylayman. Bugungi mavzuda gaplashadigan asosiy ma'lumotlarimiz shulardan iborat. Salomat bo'linglar.